Assalomu alaykum, qadrdonlar. Mana yana bir obyektimiz tugatdik. Xudo xohlasa, shu holatga keltirdik. Ranglarini ham bir ko'rib baho beraverasizlar. Emas. Versace sokoli ham shu o'zidan chiqqan. Penoplex. Faqat ranglari har xil. Ha, olamiz. Ko'rib baho beraverasizlar. Ana endi Shuhrat aka, xudo xohlasa, o'zi aytaverasiz. Mana. Mehnatingga rozi bo'lgin. Bergan pullarimga rozi bo'lsan. Pullarimni Sizlar rozi cho'zib qo'ying. Rozimisan axir? Bo'pti, baraka. Rozi bo'ling siz ham. Xo'p, rahmat. Yoqdimi axir? Zo'r. Tavsiya qilasizmi Umringdan baraka. boshqalarga? Yaxshi insonlar shunaqa qilib berib, duosini olib yurgin. Ha, bo'ldi. Inshaalloh. Bo'ldi, o'chirib tashlashsan.